Assalomu alaykum barcha guruhdoshlar, yurtdoshlar, aziz yaqinlarim. Mana menga ancha yordam beryapsizlar, kattakon rahmat. Mana shuncha menga qarashayotganlaringiz uchun rahmat sizlarga. Rahmat aytaman. Men Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanidaman. 2018 yil mart oyidan beri mana shu ikki buyragim ishlamay, gemodializga tushib qolganman. 2018 yil mart oyida ikkinchi homiladorligim, mana birinchi qizimdan keyin ikkinchi homiladorligimda doktorlar operatsiya qilib olib, qon quyib, qondan keyin buyrağım ishlamay qoldi. Shundan beri operatsiya qilib olgandan keyin bolam ham nobud bo'ldi, sog'ligimdan ham ayrildim, ikki buyrağım ishlamay qoldi. Gemodializga tushib qoldim. Shu-shuma 2,5-3 yildan beri pastda gemodializda yashab kelyapman. Mana shu yaqinlarim oldiga men shu kasal holimda yurtdoshlardan yordam so'rab chiqaman deb o'ylamagandim. Sog'ligim shunaqa bo'lib qolganligi sababli yordam so'rashga majbur bo'ldim. Mana shu qizim baxtiga sog'-salomat o'ynab kulib, men ham odamlar singari yurish xohlayman. Aziz yurtdoshlar, tanishlar, yaqinlarim, yordam beringizlar. Operatsiyam 70-80 million pul kerak ekan. Shuni topolmayapmiz. Xo'jayinim oddiy ishchi. O'zimiz ham oddiy oiladamiz, otam ham oddiy ish qiladi. Shu sababli mana shunaqa holatga tushib qoldim. Bormagan joyimiz qolmadi, doktorlar ham endi buyrak ishlamaydi deyapti. Ayam banjalarga bormasin, ketdi massarda. Akajonlar, opajonlar, yordam beringizlar. Ayam tutamaydi bu mese. Mana shu qizim baxtiga sog'-salomat o'ynab kulib yurishni xohlayman men ham. Odamlar singari ko'chalarda yurib, bolam baxtiga sog' bo'lishni xohlayman. Iltimos sizlardan yordam beringizlar. Assalomu alaykum guruhdoshlar. Mana men uyga kirib kelyapman. Kecha keldik biz Qashqadaryodan. Mana xotinim hozir yotibdi, dializdan keldik. Mana uyimiz. Sizdan shu yordam berishlaringizni iltimos qilaman. Iltimos sizlardan. Mana o'zi yotibdi. Assalomu alaykum guruhdoshlar. Hozirda men ahvolim juda ham og'ir ahvolda. Iltimos barcha yurtdoshlar yordam berishlaringizni so'rayman. Kecha Toshkentdan keldim. Oyoqlarim shib ketgan. Yurishga ham, o'rnimdan turishga ham madorim yo'q. Iltimos qilaman sizlardan. Operatsiyam uchun kerakli mablag'ga yordam beringizlar, saxovatli insonlar. Bizdan qaytmasa, Allohdan qaytsin sizlarga.